Salom. Ushbu videoda sizga ADS Consultancy hisobingizga qanday qilib yangi kompaniya qo'shishni ko'rsatamiz. Bu juda oddiy jarayon. Quyidagi qadamlarni bajaring. Avval, mening sozlamalarim bo'limiga bosing. Chap tomonda mening sozlamalarim ostidan kompaniyalar bo'limini tanlang. So'ng ekranning o'ng tomonida joylashgan kompaniya qo'shish tugmasini bosing. Shundan so'ng kompaniya ma'lumotlarini kiritish oynasi ochiladi. Keling, chap tomondagi asosiy ma'lumot bo'limidan boshlaymiz. Tavsiya raqami. Agar sizni kimdir ADS Consultancy'ga taklif qilgan bo'lsa, uning referral raqamini kiriting. Agar yo'q bo'lsa, bu maydonni bo'sh qoldiring. Kompaniya nomi. Kompaniyaning rasmiy ro'yxatdan o'tgan nomini kiriting. Savdo nomi. Agar kompaniya boshqa savdo nomi bilan ishlasa, uni shu yerga yozing. Agar u kompaniya nomi bilan bir xil bo'lsa, qayta o'sha nomni kiriting. QQS to'lovchimi? Ushbu tugma orqali kompaniya VAT to'lovchisi ekanligini belgilang. Agar kompaniya VAT to'lasa, yoqing. Aks holda o'chirib qo'ying. PPS soliq. QQS raqami. Kompaniyaning PPS, soliq yoki VAT raqamini kiriting. Yakka tartibdagi tadbirkor. Agar kompaniya limited kompaniya bo'lsa, ushbu variantni yoqing. Agar bo'lmasa, o'chirib qo'ying. Kompaniyaning ochilish sanasi. Kompaniya faoliyat boshlagan rasmiy sanani tanlang. Kompaniya yopilgan sanasi. Faqat kompaniya faoliyatini to'xtatgan bo'lsa, to'ldiring. Agar kompaniya hali faol bo'lsa, bu maydonni bo'sh qoldiring. Moliyaviy yil yakunlandi. Kompaniyaning moliyaviy yil tugash sanasini kiriting. Endi o'ng tomondagi kontakt ma'lumotlari bo'limiga o'tamiz. Kompaniya telefoni. Kompaniyaning faol telefon raqamini kiriting. Kompaniya elektron pochtasi. Aloqa uchun ishlatiladigan rasmiy email manzilini yozing. Ko'cha manzili. Ko'cha nomi va bino raqamini kiriting. Shahar. Kompaniya joylashgan shaharni yozing. Tuman, viloyat yoki hududni kiriting. Mamlakat. Ro'yxatdan kerakli davlatni tanlang. Air kod. Kompaniyaning pochta indeksini yoki air kodini kiriting. Oxirida pastga tushib, biznes faoliyati maydonini to'ldiring. Bu yerda kompaniya nima bilan shug'ullanishini qisqacha yozishingiz kerak. Masalan, agar kompaniya buxgalteriya va moliyaviy xizmatlar ko'rsatsa, quyidagicha yozishingiz mumkin. Buxgalteriya, soliq bo'yicha maslahat va korporativ xizmatlar firmasi. Buxgalteriya hisobi, audit, soliq rejalashtirish, kompaniya tuzish. Tavsif qisqa va kompaniyaning asosiy faoliyatini aniq tushuntirib berish kerak. Barcha maydonlar to'ldirilgach, kompaniyani saqlashingiz mumkin va u hisobingizga qo'shiladi. Ko'rganingiz uchun rahmat va ADS Consultancy'dan foydalanish bo'yicha boshqa videolarimizni ham ko'rib chiqing.